agar pastga tushib nimadir qilsa menda bo'lardi. Nimadan u? Yalasanmi? Hmm. Yalaganmi? Nimaga? Ha? Yo, anasını sikin. Yigitin yala. Yigitin yalaganmi? Nima qildi? Begina yalaydimi? Ko'chadagi. Yigit bo'lgandan keyin qiladi-da. Ya biz o'zbek, biz o'zbek bratlar yalamasa kerak e. Ya eti ma'nosiga savol beraman. Nima unaqa? Nima sen tushuntirib ayt, yalaganmi tushunmay, anaqa qilsa anaqa bo'ladi, mana qilsa mana bo'ladi. Nima edi? Ya mana aytaman, dapu soatlab qilsa hech nima bo'lmaydi menda, realni. Ha, qancha qilmaysan? Qancha qilmaysan? Qancha qilmaysan? Senda pastga tushib bor yo'g'i 2 minut, 53 minut. Vso. Men уже tugayman. Nimada? Mana qara, sababini aytaman senga. Seni klitoring borki, klitoring. Klitoring. Klitoring juda balandda ekanda. Va, например, qadrdon, men ko'rsatib beraman. Mana. Mana devorga devorga chizib ko'rsatib beraman, og'ajonlar, qaranglar. Qizlar, sizlar ham, agar sizlarga ham shunaqa bo'lsa, sizlar klitorlaringiz yuqoriga bo'ladi. Chunki ishqalanish bo'lmagandan keyin ishqalanish ayol kishi tasha olmaydi. Ishqalanish bo'lish kerak klitorga. Birinchi ayol kishini kayf berayotgan joyi o'sha somsani klitori bo'ladi. Qara hozir. Mana. Nasom bo'la. Xochizib ham beradi, qarab turinglar. Mana. Qara, masalan, mana bu seni oming. Hadib tur. E, qog'oz ko'ra, uzr. Somsang, mana men kamerani orqaga qilay. Mana bu seni somsang. Qara. Mana bu. Ko'rinishi endi xunukroqda. Mana manbirdan kirdi chiqdi bo'la. Kirdi chiqdi. Mana manbir siyasan. Mana manbu klitor qara, manbu klitor qara. Endi apostimni xunukroq chizdim. Qara. Mana seni manbu kirdi chiqdi bo'layotgan joyimda klitorni orasi juda uzoq. Bir xillaga shunday bo'ladi. Agar mana bu klitor sal pastroqqa bo'lsa, ana kirgan vaqtida cheriz klitor ishqalanadida, ko'rmor kirgan vaqt ko'rmor. Cheriz klitor kiradida sen tashaysan. Hozir seniki faqat mana senga kiritgan narsa baqqa boryapti, mana klitorga chustuva yo'q. Keyin senga tippada mana kelyapti boyaki amyalar yigiting mana qara mana mana kelyapti mana kelyaptida. Mana bo'lyapti-da, mana man bu yerda tez o'ynatyapti. Tez o'ynatyapti. O'shaning uchun mana savolingga javob. Agar meni hozir mash gapirayotgan dadam ko'rib qolsa oq qoradi. Dadam ko'rib qolsa oq qoradi mana. Batil libos batib qolib ketibdi.